بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم عزيز مؤمن مسلمان يرتاشلار عزيز طالب علملار سيرت علم مخلصلار Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi 4-chi darsimizning mavzusi siratni tadqiq va tahqiq qilib o'rganishning ahamiyati. Ma'lumki, tarixiy ma'lumotlarni o'rganmoqchi bo'lgan har bir o'quvchi yoki tadqiqotchi albatta bu ma'lumotlarni o'rganishi kerak, tekshirishi kerak. Uning to'g'riligini aniqlab, bunga amin bo'lganidan keyin uni qabul qilishi kerak. Boshqalarga ana undan keyin aytsa bo'ladi, kitobga kiritsa bo'ladi. Bu borada 8-9 asrda yashab o'tgan, anorog'i hijriy 806 yil, milodiy 1404 yil vafot qilgan Hofiz Iroqiy rahmatullohi alayh o'zlarining mashhur Alfiyatus Sira nomli kitoblarining muqaddimasida Wal ya'lami at-talibu anna as-siyara tajma'u ma sahha va ma qad unkira deganlar. Talibi ilm bilsin ki, sirat kitoblari, tarix kitoblari ichida ishonchli bo'lgan ma'lumotlar ham bor, ishonchsiz bo'lgan ma'lumotlar ham bor. 1966 yil vafot etgan Shayx Abdurrahmon ibn Yahyo muallimi rahmatullohi alayh o'zlarining Ilmur Rijal va Ahamiyatuhu deb nomlangan kitoblarida shunday degan ekanlar. Inna hajata at-tarih ila ma'rifati ahvali naqil al-waqa'i' at-tarixiyya ashadd min hajati al-hadith ila zalik. Fa innal kadhiba wat-tasahul fi at-tarih akthar. Ya'ni tarixning tarixiy voqealarini naql qiluvchilar ahvolini bilishga bo'lgan ehtiyoji hadisning bunga bo'lgan ehtiyojidan kuchliroqdir. Ma'lumki, muhaddis ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarini kimdan naql qilayotgan bo'lsa, o'sha naql qiluvchilar, rivoyat qiluvchilar, o'sha hadisni keyingi avlodga yetkazuvchilar ning hayotlarini, hayotiy ahvollarini o'rganishgan. U roviy kimdan olgan, undan oldingi roviyni ham o'rganishgan va hokazo sahobagacha, sahobalargacha o'rganib borishgan. Ishonchli bo'lsa qabul qilishgan, ishonchsiz bo'lsa qabul qilishmagan yoki uning ishonchsizligini, illatini bayon qilishgan. Xuddi shuningdek, sirat ulamolari, ahli siyarlar ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlariga, siratlariga aloqador bo'lgan ma'lumotlarni o'zidan oldingi roviylardan qabul qilishda ularni ham hayotlarini o'rganib, bu ma'lumotni kim beryapti? Kim rivoyat qilyapti? U odam o'zi kim? Ishonchli odammi? Yolg'onchi emasmi? Hafizasi butunmi? Va hokazo. Jarh va ta'dil uslubida ular o'rganib, keyin rivoyat qilishgan, naql qilishgan yoki kitoblariga kiritishgan. Ammo bu yerda Shayx muallimi aytadilar,
Muhaddislar bu ishni a'lo darajada bajarib qo'yishgan. Maromiga yetkazishgan. Ammo siyratga oid ma'lumotlar, tarixiy ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, bularni endi yaxshilab o'rganish kerak bo'ladi. Bu ish hadislarni o'rganish darajasida mukammal bajarilmagan. O'shaning uchun tarixiy ma'lumotlarni o'rganishda ularning roviylarining ahvollarini bilish ehtiyoji, demak, hadislarni rivoyat qiluvchi roviylarning ahvollarini bilishdan ko'ra kattaroqdir, dedilar. Va sababini ham aytadilarki, fa innal kaziba wattasahul fi at-tarix aksar. Chunki tarix kitoblari ichida yolg'onchilik, yolg'on ma'lumotlar yoki tasahul, o'sha ma'lumotni rivoyat qilishda roviylarning ozgina yengil qarashlari, beparvoliklari ko'proq uchraydi. Hadislarni rivoyat qilishda, rivoyat qilishga, rivoyat qiluvchilarga qaraganda deb aytgan ekanlar. Demak, azizlar, ana shu ikkita ma'lumot bizga xususan sirat, qolaversa islom tarixini o'rganishimizda, demak, o'sha ma'lumotlarni sinchiklab o'rganishimiz. Ulamolarimiz bu haqda nima deydilar? Muhaqqiq ulamolarimiz nima deydilar? Ustozlarimiz nima deydilar? Shu ma'lumot ishonchlimi? Demak, ana shularga e'tibor berishimiz lozimligi haqida inshaalloh bugun suhbatlashamiz. Demak, azizlar, bu masalaga yuzlab misollar keltirsak bo'ladi. Lekin biz ana shu misollar ichida bugun siz azizlar bilan asosan bir misol atrofida, ana shu misolni tahlil qilish ustida inshaalloh suhbatlashamiz. Bu ham bo'lsa Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning to'ng'ich farzandlari Imom Hasan radhiyallohu anhu. Ana shu Imom Hasan radhiyallohu anhu ning ayollari adadi, ayollarining adadi haqida bo'ladi. Ya'ni Imom Hasan radhiyallohu anhu ayollari nechta bo'lgan? Sodda qilib aytganda. Ayrim kitoblarda, xususan arabiy kitoblarda, albatta ba'zilarida, hammasida emas, u kishi, ya'ni Imom Hasan radhiyallohu anhu juda ham ko'p uylanganlar. Xotinlarining adadini 4 tadan oshirmaslik uchun ularni taloq qilaverganlar, ya'ni ko'p taloq qilganlar. Va natijada xotinlarining adadi jami 70 ta bo'lgan. Desa, yana ba'zi kitoblarda yo'q, 90 ta bo'lgan. Yana ba'zi kitoblarda yo'q, bu nima bo'ladi bu? 250 ta bo'lgan. 300 ta bo'lgan degan ma'lumotlar kelgan. Shularni o'qigan odam, "Yehey! Abu shunaqa bo'lgan ekanda, shunaqa ekanda" deyishdan oldin, "Bu rostmi? Rostdan ham shunaqami? Bu ishonchli ma'lumotmi? Bu kitobni kim yozgan? Muallifi qanaqa odam? Bu ma'lumotni kim rivoyat qilgan? Rivoyati ishonchlimi? Jarh va ta'dil ulamolari nima degan?" Ana, demak, elakdan o'tkaziladi. Albatta, buni tadqiqotchi qiladi. Oddiy kitobxon esa u ustozlardan so'raydi. "Hazrat, ustoz, men shuni tushunmadim. Shu haqiqatdan shunaqa bo'lganmi?" deb so'raydi. Ana ustoz keyin uni tahlil qilib beradi.
Hozirgi kunimizda, zamonamizda siyrat bo'yicha va islom tarixi bo'yicha ko'zga ko'ringan eng kuchli tadqiqotchi, muhaqqiq olimlarimizdan doktor Shayx Ali Muhammad Sallobiy hazratlari. U kishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlariga bag'ishlangan As-Siratun Nabaviyya kitobini yozganlar. Roshid xalifalar, Abu Bakr hazratlari, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali radhiyallohu anhumlar haqlarida alohida ularning hayotlariga bag'ishlangan kitoblar yozganlar. Umaviylar tarixi, Abbosiylar tarixi, Usmoniylar tarixi haqida alohida kitoblar yozganlar. Va har bir kitoblari nihoyatda mu'tabar, nihoyatda mu'tamad ilmiy asosda, tadqiqot uslubida, tahqiq uslubida yozilgan. Buni o'qiganlar yaxshi bilishadi. Qolaversa, bu kishi Imom Hasan radhiyallohu anhu haqlarida, Imom Husayn radhiyallohu anhu haqlarida va hokazo ulug' simolarning hayotlari haqida ham alohida kitoblar yozganlar. Jumladan suhbatimizning qahramoni bo'lgan Imom Hasan radhiyallohu anhu haqlarida Amirul Mu'minin Hasan ibn Ali radhiyallohu anhu shaxsiyatuhu va asruhu degan kitob yozgan ekanlar. Ana shu kitoblarining 27-33 betlarida Imom Hasan radhiyallohu anhuning ayollari adadi haqida ilmiy bahs keltirganlar va bunga alohida urg'u berganlar. Va alohida urg'u berganlarini va biz ham nima uchun hozir sizlarga ana shuni misol qilib aytayotganimizni sababini suhbatimizning davomida, oxirida yanada bilib olamiz. Bu olim ana shu mavzu haqida butun ma'lumotlarni oldin jamlagan ekanlar. Har birini oldin keltirib o'tganlar. Undan keyin har bir ma'lumotni alohida ilmiy jarh va ta'dil uslubida tahlil qilganlar. Ana shuni biz mulaxhas qilib qaymog'ini aytadigan bo'lsak, birinchidan ana shu rivoyatlarning hujjat bo'lishga yaraydigan birorta ham sahih sanadi yo'q ekan. Ya'ni Imom Hasan radhiyallohu anhu ayollarining adadi qancha bo'lgan degan ma'lumot haqida birorta sahih ma'lumot yo'q. Sahih isnodli ma'lumot yo'q. Tamam. Bu birinchi gap va asosiy gap bu. Ikkinchidan bor rivoyatlar ham yo mavdu' to'qima, to'qib chiqarilgan. O'sha rivoyatlarni rivoyat qilgan roviylarning hayotlarini o'rganib chiqib, ularni jarh va ta'dil ulamolari yolg'onchi, kazzob deganlarni hammasini keltirganlar. Yoki ba'zi rivoyatlar, ma'lumotlar la aslalahu, asli isnodi yo'q. Ma'lumot keladi, lekin kim rivoyat qilgan, kim eshitgan, kimni gapi bu, noma'lum. Ma'lumot o'zi turadi. Ichida eng sal bir e'tiborga molik bo'lgan rivoyatlar nari borsa da'ifun jiddan, juda ham zaif, juda ham kuchsiz ekanini alohida ta'kidlaganlar. Zaif bo'lsa ham mayli, kuchsiz bo'lsa ham mayli, tarixda, siyratda jumladan zaif ma'lumotlar ham olinaveradi. Lekin bu ma'lumotlar eng qaysi birini bir tishga bossa bo'ladigani qaysi desa, juda zaif ekan. Uchinchidan, bu olim mana shu
İmam Hasan radıyallahu anhu ayolları ayolları adadı haqidagi o'sha mubolag'ali ma'lumotlar qachon paydo bo'lgan? Qaysi davrda paydo bo'lgan? O'shani ham o'rgangan ekan. O'rganib ko'rilsa, ma'lum bo'lar ekanki, bu ma'lumotlar siyosiy tarafkashliklar avj olgan paytda paydo bo'lgan ekan. Jumladan Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilan Muaviya o'rtasidagi siyosiy kelishmovchilik. Ma'lumki, ikkala tarafda sahobalar, buyuk sahobalar bo'lishgan. Buyuk tobiinlar bo'lishgan. Ulardan tuhmat, bo'xton, ig'vo, yolg'on narsalar chiqmagan. Bunaqa paytda munofiqlar, fitnachilar otlarni qamchilab qolishar ekan. Musulmonlarning ichlarida har xil bo'lmag'ur gaplarni tarqatishar ekan. Aynan o'sha davrlarda Hazrati Alidan keyin Imom Hasan radhiyallohu anhu ma'lumki 6 oy xalifalik qilganlar. Undan keyin Muaviyaga topshirganlar. Ana o'sha paytlarda va ulardan keyingi davrlarda ham, jumladan Umaviylar va Abbosiylar o'rtasidagi, o'sha Umaviylarning oxiri Abbosiylar paydo bo'lishining boshida kechgan o'sha kelishmovchiliklar davrida ham fitnachilar, yolg'onchilar, tuhmatchilar mana shunaqangi shu va shunga o'xshagan asli yo'q tuhmat gaplarni o'ylab topib xalqning ichida o'zariga o'xshagan muttaham odamlarni ichida yoki sodda johil odamlarni ichida ana shu gaplarni yoyib yurishar ekan. Demak, mana shu ma'lumot ham ana shunaqa paytlarda paydo bo'lgan ekan. Albatta, buni keyin ulamolar tekshirib, buning ishonchsiz ekanini bayon qilib berishgan. Lekin e'tibor yana bitta ahamiyat beradigan joyi sahiha sitta bo'lgan 6 sahih to'plam hadis kitoblarida yo'q. Undan keyingi 9 ta ishonchli sahih hadislar to'plamiga kiradigan keyingi 3 ta kitobda ham yo'q. Ulardan keyin o'tgan suhbatimizda qator yana bir 30-40 ta hadis kitoblarini keltirdik-a, ularning ichida ham yo'q-da, qiziqida bunaqa ma'lumot. Qayerda keladi bu desa, tarix kitoblarida keladi. Ularni ham yana bir qiziq tomoni 1000 ta tarix kitobi bo'lsa, o'shandan 999 tasi kelmaydi, bittasi kelib qoladi. Ana shu gap xalq ichida tarqalib qoladi. Yoki ayrim brashura kichkina kitoblarga kirib qoladi, yo maqolalarga kirib qoladi. Yoki hozirgi kunda mana internet sahifalarida tarqalib qoladi bu narsa. Bu ham kimlarning ishi desa, o'sha munofiq, xo'p, dushman, ig'vogar, tuhmatchi, xullas yomon odamlarning eng kamida o'sha sodda johil odamlarni tarafidan demak tarqalib qolar ekan. 4-dan o'zi bu rivoyatlarni kim rivoyat qilgan? Shaxsi ma'lummi? Degan savol tug'iladi. Olim shaxslari ma'lum deydi. Asosan 3 odamdan tarqalgan ekan bu ma'lumot. Uni ham aniqlagan ekan. Madoini, Abu Talib Makki va Shablanji. Bor yo'g'i 3. Ana shularning kitoblarida kelgan ekan. Madoini Hijriy 3-chi asrda, aniqrog'i Hijriy 225-chi yil vafot qilgan. Demak, olim odam bo'lganlar, taqvodor zot bo'lganlar. Ammo u odam shuni o'zi aytganmi yoki uning nomidan aytib yuborishganmi? Demak, u ham alohida masala. Lekin bu olimning o'zi haqida madoini haqida bu Imom Sallobiy aytadilarki, doktor Sallobiy aytadilarki, wa huwa min ad-du'afa allazina la yu'awwalu ala ahadisihim. Bu kishi madoini degan odam zaiflardan, ya'ni o'sha rivoyat qilishda jarh va ta'dil ulamolari
demak yo bu sahih emas. Buni rivoyat sahih emas, zaif. Kuchsiz. Bu ravini o'zi kuchsiz. Buni rivoyati ham kuchsiz. Degan o'sha zaif ravilar dan biri hisoblanadi. Bularning bunday odamlarning o'sha rivoyatlariga e'tibor berilmaydi, suyanilmaydi, ishonilmaydi. Faqat imtana'a muslimun min ar-riwayati anhu fi sahihihi. Imom Muslim hazratlari ham bu kishidan birorta rivoyatni o'zlarining sahih hadis to'plamlariga kiritmagan ekanlar. Wa da'afahu Ibn Adi fil Kamil faqala fihi laysa bil qawiy al hadis wa huwa sahib al akhbar qallama lahu min ar riwayat al musnada. Ibn Adi o'zlarining al Kamil nomli kitoblarida bu madoini haqlarida shunday degan ekanlar. Bu kishini zaif degan ekanlarda keyin bu odam hadis rivoyat qilish bo'yicha kuchli odam emas. Bu kishi sohibul akhbar, ya'ni asosan xabarlarni hadisdan boshqa tarixiy ma'lumotlarni, demak, rivoyat qilish bo'yicha, naql qilish bo'yicha mashhur bo'lganlar. Bunday odamlarga akhbori deyilar ekan. Muhaddis boshqa, akhbori boshqa. Akhbori deb ko'proq hadislarni emas, balki umumiy tarix haqidagi ma'lumotlarni gapiradigan, rivoyat qiladigan odamlarga nisbatan axbori deyilar ekan. Sodda qilib aytganda tarixchi. Umumiy tarixchi bo'lgan odam. Bu odam mana shu madoini keltirgan rivoyatlarni ichida musnad bo'lgan, ya'ni isnodi ma'lum bo'lgan, kim rivoyat qilgan, u kimdan, ana shu isnod, sanad, sanadli bo'lgan, demak, rivoyatlar juda kam ekan. Faqat ma'lumot aytar ekanlar, kimdan eshitgan, demak, o'sha isnodlarini ko'p ham keltirmas ekanlar. Xo'p, ikkinchi odam, demak, mana shu yuqoridagi ma'lumotlarni rivoyat qilgan ikkinchi ravi, ikkinchi odam Abu Tolib Makki ekan. Bu kishi Hijriy 4-asrda yashab o'tgan ekan. Qutul Qulub degan kitob yozgan ekan. Buni doktor Sallobiy aytadilarki, zakara fi Qutul Qulub ashyo munkara. Bu Abu Tolib Makki Qutul Qulub nomli kitob yozgan. Mana shu kitobida munkar, ya'ni inkor qilinadigan, rad etiladigan ishonchsiz narsalarni zikr qilgan. Wa zakara fi kitabihi ahadisa la asla laha. Bu kitobida asli isnodi yo'q bo'lgan hadislarni ham keltirgan. Faqad ja'a fi kitabihi Qutul Qulub tazawwaja al-Hasan ibn Ali 250 wa qila 300 wa kana Ali يضجر من ذلك ويكره حياء من أهلهن إذ طلقهن وكان يصعد المنبر ويقول لا تزوج الحسن فإنه مطلق. Bu Abu Tolib Makki o'zining Qutul Qulub kitobida shunday ma'lumot keltirgan. Hasan ibn Ali radhiyallohu anhuma 200 ta ayolga uylangan. Yana bir rivoyatda 300 ta ayolga uylangan. Va o'g'lining bu ishidan otasi Ali radhiyallohu anhu ko'p achchiqlanar edi, g'azablanar edi, ko'p jahli chiqardi. Va o'g'li o'sha qaysi xotinini taloq qivorsa, o'sha xotinni ahli oilasidan, ya'ni quda tomonidan juda xijolat bo'lardi. Bu o'g'lini bu ishini juda yomon ko'rardi. Va hatto majbur bo'lganidan bir kuni minbarga chiqib, katta bir xalq to'plangan paytda La tuzawwijul Hasan, qizingizlarni o'g'lim Hasanga bermanglar. Chunki u ko'p taloq qiluvchidir. Baribir taloq qivoradi. Umrini oxirgacha yashamaydi degan gaplarni aytgan edi degan ma'lumotni ana shu Qutul Qulub kitobida keltirgan deb ketidan aytadilarki,
فنهي أمير المؤمنين الناس عن تزويج ولده على المنبر لا يخلو إما أن يكون قد نهى ولده عن ذلك فلم يستجب له حتى اضطر إلى الجهر به وإلى نهي الناس عن تزويجه وإما أن يكون ذلك النهي ابتداء من دون أن يعرف ولده الحسن بغض والده وكراهية أبيه لذلك بو محقق عالم اتدكي أمير المؤمنين علي رضي الله عنه أدملرنا o'g'liga qizlarini berishdan berishlaridan o'sha minbarda turib qaytarishlari ikkita narsadan boshqa narsa emas. Birinchisi ota Hazrat Ali radhiyallohu anhu o'g'lini qaytargan bo'ladi-yu bu ishdan. O'g'li otasini iltimosini qabul qilmagan bo'ladi. Otasiga itoat qilmagan bo'ladi. Shunda otasi Hazrati Ali buni oshkor qilishga majbur bo'lgan bo'ladi. Va odamlarni, demak, bu ishdan ogohlantirgan bo'ladi. Shunga majbur bo'lgan bo'ladi. Ikkinchi ehtimol Hazrati Ali radhiyallohu anhu o'g'liga bu narsani bildirmasdan, ya'ni bu ishini, yomon ko'rishini bildirmasdan, demak, o'g'liga nasihat qilmasdan xalqqa oshkora aytib yorgan bo'ladi. Yo unisi, yo bunisi. Ikkita ehtimol bor. Uchinchi ehtimol yo'q. Wa kila al-amrayn ba'idan kull al-bu'd. Ikkala ehtimol ham haqiqatdan yiroq. Voqelikdan yiroq. أما الأول فهو بعيد لأن الحسن رضي الله عنه كان بارا بأبيه ولا يخالفه ولا يعصي أمره برنش احتمال حقيقة يراق چونك حسن رضي الله عنه أتلارجا جدهم إطاعتكار بلغلر مؤمن قابل بلغلر أتلارجا وفادار صداقتلي بلغلر otalariga yaxshilik qilishda, xizmatlarini bajarishda, so'zlarini yerda qoldirmaslik bilan mashhur bo'lganlar, zarbul masal bo'lganlar kerak bo'lsa. Otalariga qarshi ish qilmaganlar. Otalariga itoatsizlik qilmaganlar. Bu ma'lum va mashhur narsa. Demak, birinchi ehtimol ketdi. İkinci ihtimal ve amma thani feba'idun aydan. O ham haqiqatten yiraq. Liannel evla bi amiril mu'minin en yu'arrife veledahu bi bugdihi ve karahatihi li zalik ve la yu'line zalike alal minbar amamel cemahiril haşide. Amirul mu'minin Ali radiyallahu anhu oğlige bu işine yaman kurşine xafa bo'lishlarini bildirishlari kerak edi va olamonning ichida minbarda turib buni e'lon qilmasliklari kerak edi. Oilaviy sirni ko'chaga olib chiqmasliklari kerak edi. Ma'lumki, Hazrati Ali radhiyallohu anhu dek zot men ilm shahri bo'lsam, Ali uning darvozasidir deb Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam taraflaridan e'tirof qilingan, bayon qilingan, sifatlangan Hazrati Ali radhiyallohu anhu o'zlarining donoliklari bilan, zakovatlari bilan mashhur bo'lgan zot albatta uydagi sirni ko'chaga olib chiqmasdilar. O'g'illariga nasihat qilardilar, o'g'illari itoat qilardi. Aslida bunaqa voqea o'zi bo'lmagan. Demak, buni aqliy tarafdan va o'sha paytdagi voqelikka qarab turib va bu zotlar o'zi kim? Bularni, demak, biz yaxshi bilamiz. Shuni o'zidan biz aqliy ham, demak, xulosa chiqarib olsak bo'lar ekan. Albatta, bunisi aqliy dalil bo'ldi. Yuqoridagilar naqliy dalil bo'ldi. Muhaqqiq olim yana 5-dan deb
yana bir gap aytadilar. İmam Hasan radıyallahu anhu uylangan ayollarning ismi shariflari ma'lum. Haqiqatan savol tug'iladi. Ko'pchilikni aqliga ham kelmaydi hatto. To'xtanglar, to'xtanglar. O'zi İmam Hasan radıyallahu anhu ning ayollari o'zi ma'lummi ismi shariflari, shaxslari aniqmi degan savol. Olim aytadiki, shaxslari aniq, ma'lum. Har biri haqida ma'lumotlar bor. Hamma ma'lumotni keltiradilar olim kitobida. Har bir ayoli haqida ma'lumot keltiradi, dalillarni keltiradi. Va aytadiki, oxirida mana ko'ringlar. Nari borsa ayollarning adadi 10 atrofida bo'lgan. O'sha rivoyatlarning o'sha ishonchli va ishonchsizligi haqidagi ba'zi ixtiloflar, ba'zilar ishonchli degan, ba'zilar ishonchsiz deganiga qarab turib, 9 bilan 13 orasida ixtilof qilinar ekan. O'sha eng ishonchlisi olinsa, ayollarning adadi 9 ta bo'lgan ekan. Ana. Bu masalada ahli sunna ulamolari bilan shia ulamolari ham ittifoq ekan qizig'i. Shia olimlari ham xuddi shunaqa deyishar ekan. Nari borsa 13 ta. Lekin falon qismadan rivoyatlar shu ishonchliligida shubha bor. Shuning uchun shu 9 bilan 13 orasida. Demak, 10 atrofida bo'lgan. O'sha paytdagi urf, odat, voqelik shuni talab qilgan. Urushlar ko'p bo'lgan, boshqa ayollar soni ko'p bo'lgan va hokazo. İmam Hasan radıyallahu anhu dek zotni kiyov qilaman deganlar ko'p bo'lgan, qizini bergan va hokazo. Demak, o'sha ba'zi ayollarni taloq qilishi, ajrashish evaziga, demak, yana boshqa ayollar olganlar, 10 atrofida ayol olgan ekanlar. Qolaversa, yana bir savol tug'iladi. O'zi İmam Hasan radıyallahu anhu necha yil yashaganlar? Bir 90 yil, 100 yil yashagan bo'lsa kerak degan xayol keladi. Nari borsa, nari borsa emas, aniq 47 yil yashagan ekanlar. Hijriy 3-yil tug'ilib, 50-yil vafot qilgan ekanlar. Bu qamariy hisobda, milodiy hozirgi hisobda, milodiy emas, shamsiy hisobda hisoblaydigan bo'lsak, demak 45-46 yosh bo'ladilar. Uzoq, juda uzoq umr ko'rmaganlar. Bu muddatda ichida bunaqa ko'p uylanishlari ham voqelikka to'g'ri kelmaydi. Mana bu ham bitta aqliy, qiyosiy dalil. Muhaqqiq olim yana yozadilar. Wa qad ja'at qisasun fi asanidiha du'fun shadidun tata'allaqu bi zawajil Hasan. İmam Hasan radıyallahu anh'ın uylanışlarına bağlıq bolgan bazı kıssalar, vakiyalar keladi. Uzun vakiyalar keladi. Isnadları tekşirip görülse, cüdayam zayıf, kuçsiz bo'ladi. Masalan, Anil Huzali, An İbn Sirin deb boshlanadi degan rivoyat. Huzali degan odam İbn Sirin'dan rivoyat qilib, bir uzundan uzun bir voqeani keltirib beradi. Bu olim aytadiki, va hazihi al-qissa fi isnadiha al-Huzali va huwa akhbari matruk al-hadis va qala az-Zahabi mujma'un ala du'fihi. Bu qissaning isnodida Huzali degan odam bor. Bu odam o'zi kim desa, akhbari bo'lgan, haligi tarixchi. Xo'p, qala versa matruk al-hadis. Bu odamning rivoyati matruk, tark etilgan, rad etiladi, qabul qilinmaydi. İmam Zahabi rahmatullahi aleyh aytgan ekanlar ki, mana shu Huzalining zaif, kuchsiz rivoyati ham kuchsiz ekaniga barcha ulamolar ijmo ittifoq qilgan degan ekanlar. Ana. Xo'p, yoki an Suhaym ibn Hafs al-Ansori, an Isa ibn Abi Harun al-Muzani deb boshlanadi. Suhaym ibn Hafs Ansori, Isa ibn Abu Harun Muzani'dan rivoyat qiladiki deb uzundan uzun bir hikoya boshlanadi. Bu olim aytadiki, "Wa fi isnadiha rijalun la tujadu lahum tarjamatun fi kutubil jarh va ta'dil."
Mana shu hikoyaning isnodida o'sha rivoyat qiluvchilar ichida shunaqa kishilar borki, jarh va ta'dil kitoblari ichida bularning tarjima hollari yo'q. Shaxslari noma'lum. Majhul odamlar. Kim o'zi? Suhaym ibn Hafs Ansoriy degan odam, Iso ibn Abu Harun Muzani degan odam o'zi kim? Va yakfi fi du'fihi nakarat matnihi. Yana qo'shimcha qilib olim aytadiki, bu rivoyat mana shu hikoyaning zaifligiga yana demak, bu matnning matnda nakorat, ya'ni noaniqlik bor. Ana shu matndagi noaniqlikning o'zi ham demak, bu rivoyatning kuchsiz, ishonchsiz ekanini bildiradi deb qo'shimcha bayon qiladilar. Wa min al-akhbar al-mawdu'a ma rawahu Muhammad ibn Sirin أن الحسن رضي الله عنه تزوج بامرأة فبعث لها صداقا 100 جارية مع كل جارية 1000 درهم. Toqma xabarlar ichida Muhammad ibn Sirindan bir rivoyat bor ekan. Muhammad ibn Sirin hammamizga ma'lum tush ta'biri bo'yicha eng mashhur bo'lgan olim. Buyuk zot bo'lganlar. Lekin bu odamning nomidan bu odam aytmagan ma'lumotlar juda ko'p aytvorilgan. Hozirgacha aytiladi kerak bo'lsa. Bittasi tush ko'rib, uni ta'bir qiladi, Muhammad ibn Sirinni ga nisbat qilaveradi kerak bo'lsa. Demak, nima emish? Bu zotdan naql qilingan, demak, bu zotga nisbat beriladigan xabarlarga qaraganda nima emish? Imom Hasan radhiyallohu anhu bir ayolga uylanganmishlardi. Keyin uning mahriga 100 ta cho'ri berganmishlar. Qarang. Bu ham shu narsa emas. Har bir cho'riga yana 1000 dirhamdan pul bergan ekanlar. Har bir cho'riga 1000 dirhamdan. Dirham qadimgi pul birligi bo'lib, demak, kumush tanga. Dinor tilla tanga, dirham kumush tanga bo'lgan. 200 dirham kumush tanga bir zakot nisobi. Xo'p, demak 1000 dirham bo'lsa, xo'p 5 ta zakot nisobimi? Xo'p, endi 100 ta cho'rimi? 100 ga ko'paytiring. 500 ta zakot nisobimi? Uni hozirgi o'zimizning pul birligimiz bilan hisoblasak, bu yilgi zakot nisobi salkam 16 million so'm deb belgilandimi? Endi 500 ni 16 million ko'paytiring, qancha pul bo'ladi? Bitta ayolining mahriga shuncha pul bergan degan mana bitta rivoyat. Kim san Muhammad ibn Sirindan rivoyat qilingan? Kim rivoyat qilgan? Yo'g'i bilan qiziqishgan. Bu olim aytadiki, va yustab'adu an yu'tiya al-Hasan ibn Ali radhiyallohu anhu hadhihi al-amwal ad-dakhma mahran li ihda zawjatihi. Imom Hasan radhiyallohu anhu shunday katta buyuk boylikni birgina xotiniga mahr qilib berishi ehtimoldan yiroq, voqelikdan yiroq, haqiqatdan yiroq. Fa inna zalika lawnun min alwanil israf va tabzir. Bu israf. Bu israfning o'zi bu. Va huwa manhiyun anhu fil islam. Halbuki israf, isrofgarchilik islom dinimizda qattiq qaytarilgan, harom. ومن المؤكد ان الحسن ابن علي رضي الله عنهما لا يخالف سنه جده صلى الله عليه وسلم ولا يسلك اي مسلك يتنافى مع شريعته صلى الله عليه وسلم شو bilan birga ta'kidlab aytamizki Hasan radhiyallahu anhu bobolari payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga xilof qilmasligi bilan ma'lum va mashhur bo'lgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam olib kelgan shariatlarga zid bo'lgan birorta yo'lga kirmaganlar. Bu ham ma'lum va mashhurdir. Falaysa hunaka dalilun yasbut siwa tilkum ar-riwayat. Mana shu muallif mana shu kitoblarni kitobidagi o'sha Imom Hasan radhiyallohu anhu ning hayotlariga bag'ishlangan kitobida bu haqdagi butun rivoyatlarni keltirib turib, oxirida xulosa qilib
biz sizga taqdim qilgan, keltirgan rivoyatlardan boshqa mana sobit dalil yo'q. Mana bori shu, ularning ahvoli mana shu deydilar. Keyin bunga o'zlarining, demak, munosabatlarini bildiradilar. Inna la nashukku fi ifti'ali hadha al-hadith wa wad'ihi min khusum al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu li yushawwihu bidhalika siratahu al-atira والتي توجت بمساعيه في وحدة الأمة. Mana shu ma'lumotlar, rivoyatlar Hasan radhiyallohu anhu ning dushmanlari tarafidan to'qib chiqarilganiga biz shak shubha qilmaymiz. Ular nima uchun bunday narsalarni to'qib chiqarishgan? Shunday buyuk simo haqida deyilsa, Imom Hasan radhiyallohu anhu ning pokiza, muattar siratlarini, hayotlarini bulg'ash uchun, buzib ko'rsatish uchun, u zotni obro'sizlantirish uchun bunday ishlarni qilishgan. Ma'lumki, u zotning hayotlari otalaridan keyin siyosiy jihatdan ikkiga bo'linib qolgan o'sha paytdagi ummatni birlashtirish bilan hayotlari yakun topgan. Butun ummat siyosiy jihatdan ikkiga ajralib qolgan. Ana shularni birlashtirishga erishgan zot, bu buyuk zot. Buyuk siymo. Demak, ana shu zotni, demak, haqorat qilish, obro'sizlantirish, bulg'ash orqasida nima yotibdi? U zotning otalarini shanlariga dog' tushirish, musulmonlarning buyuk siymolarining shanlariga dog' tushirish yotadi. Undan boshqa narsa emas. Wa hadhihi 'adatu ar-ruwati al-kadhaba fi tashwihi sirati al-muslihin wa tarikh al-umma. Odatda bunaqa narsalar yolg'onchi roviylarning, muslih, islohotchi, buyuk zotlarning siyratlarini, hayotlarini bulg'ash uchun va islom ummatining tarixini loyqalash, bulg'ash, qoralash uchun bu ishni qilishadi. Yolg'onchi roviylar. Maqsadlari shu xolos ularning. ومن هنا تتضح أهمية علم الجرح والتعديل. أنا شو يردى؟ وجرح والتعديل علمين أهميته أشو غايدا معلوم بلده. جرح أوش الراوي نين عيب لرا كم شريك لرنا بيان قلش. تعديل أوش الراوي نين ديمك إشانشلي إكاننا أدالتلي إكاننا ديمك بيان قلش علم. ولذلك ننصح الباحثين في تاريخ الإسلام الاهتمام بنقد مثل هذه الروايات حتى يميزوا صحيحها من سقيمها. Shu o'rinda biz islom tarixi bo'yicha tadqiqot olib borayotgan tadqiqotchilarga o'zimizning maslahatimizni, tavsiyamizni beramizki, ular ana shunaqangi rivoyatlarni yaxshilab o'rgansinlar. Tanqidiy tahlil qilsinlar, e'tibor bersinlar, tasohul beparvo bo'lmasinlar, toki sahihani saqimidan ajratib olsinlar, sog'lomlarini nosog'lomlaridan ajratib olsinlar. Wa li ma'rifati kayfa yastafidu al-a'da min ar-riwayat ad-da'ifa wal-batila nanqulu ma qalahu al-mustashriq Lammens an zawaj al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu wa alsaqa bihi at-tuham وطعن برجاله وحماته وقد كتب عن أزواج الحسن بن علي رضي الله عنه. عالم محقق عالم صلابي آخر ده ينبر مهم معلومات نكلترا دلار. إسلام نين مسلمان لرنين ومسلمان لرنين بيوك سيمان لرنين دشمن لره مانا شنا قنجة ishonchsiz, botil, asossiz bo'lgan ma'lumotlardan unumli foydalanishadi.
O'tgan asr 1937-yilda vafot etgan. Asli belgiyalik bo'lgan. Arab shunos. Andrey Lammens degan odam. O'zi missioner bo'lgan ekan, missionerlik bilan shug'ullangan ekan. Musulmonlarni o'sha tansir o'zining diniga, nasroniy diniga kiritish ishlari bilan shug'ullangan ekan. Butun umrini shunga bag'ishlagan ekan. Shu bilan birga islom tarixi haqida ko'p maqolalar yozgan ekan. 400 dan ortiq maqolasi chiqqan ekan. Hammasi o'sha tuhmatlarga, ig'volarga, bo'xtonlarga to'liq bo'lgan maqolalar ekanini, demak, olimlarimiz alohida ta'kidlab aytadilar. Bu odam Livanda yashab, musulmonlarning ichida ana shu ishlarni qilib o'tgan ekan. Jumladan Hasan radhiyallohu anhu ning demak, ayollarining adadi haqida yozib, unga yana qo'shimcha tuhmatlarni yopishtirib, Hazrati Hasan radhiyallohu anhu atrofidagi kishilarga yoki u zotni himoya qiluvchilarga ta'na toshlarini otib, shunday yozgan ekan. Hasan radhiyallohu anhu asosan yoshlik davrlarini, o'spirinlik davrlarini ko'p uylanishlikka, ko'p taloq qilishlikka bag'ishlab yuborgan deb yozgan ekan. Va 100 atrofida 100 dan ortiq xotinlari bo'lgan degan ekan. Va Imom Hasanni keyin davomida mitloq taloqchi, ya'ni ko'p taloqchi degan laqab bilan bayon qilib o'rgan ekan. Ana taloqchi, mana bu taloqchi qilib Imom Hasan radhiyallohu anhu ni shunday laqab bilan bayon qilgan ekan. Va aytgan ekanki, bu otasini ham juda og'ir ahvolga solib qo'ygan. Dushmanlarini oldida juda qiyin ahvolga solib qo'ygan. Dahshatli janjallarga, urushlarga sabab bo'lib qolgan mana shu ishi bilan degan ekan. Va Imom Hasanni isrofchi, otasining boyligini isrof qilgan, baytul molni talon-taroj qilganlikda ayblagan ekan. Imom Hasan emishki, har bir xotiniga bittadan uy-joy qilib bergan. Uy-joyni ichida xizmatkorlar, mulozimlar, shotirlarga to'ldirgan. Uylarini nihoyatda zebu ziynatga to'ldirgan degan ekan. Mana qarang, o'zi o'sha paytda xalq qiyinchilikda yashab turgan paytda bu o'sha otasi xalifa bo'lib turgan paytda otasining ana shu xalifaligidan foydalanib baytul molni sovurgan, o'zi ishlatib yuborgan degan gaplarni keltirgan ekan. Mana shu Andrey Lammens. Azizlar, demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, avvalo yuqorida aytganimizdek, biz sirat ilmini, islom tarixini o'rganganimizda faqat ishonchli ma'lumotlarni qabul qilishimiz kerak. Qolganlarini olimlarga qo'yib berishimiz kerak, ustozlardan so'rashimiz kerak, ishonchli kitoblarni o'qishimiz kerak. Alhamdulillah, mana Allohning marhamati, mustaqilligimiz sharofati bilan bizda chiqayotgan aynan siratga oid, islom tarixiga oid bo'lgan kitoblarimiz nisbatan ishonchli ma'lumotlarga to'la. Lekin biror masalada ozgina shubhalanib qolsak, albatta shunaqa ekan deb uni boshqalarga aytmasdan yoki ismimiz jo'natmasdan, birovlarga Telegramda mana shunaqa ekan deb jo'natmasdan, internet sahifalariga qo'yib yubormasdan oldin
demak, uni ustozlardan so'rab, ana undan keyin bu ma'lumotlarga ishonish, qabul qilish lozim bo'lar ekan. Azizlar, yuqorida aytganimizdek, bu haqda yana ko'p misollarni keltirsak bo'ladi, lekin vaqtimiz chegaralangani uchun suhbatimizni shu yerda to'xtatamizda. Va siz azizlar bilan inshaalloh xayrlashamiz. Kelgusi darslarimizda inshaalloh o'sha siyratga bevosita kirib, o'sha siyrat davrini inshaalloh boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat.